Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli o'qituvchilar. Navbatdagi 23-chi video darsimiz boshlaymiz. Mavzuyimiz ko'rsatkichli funksiya, uning grafigi haqida bo'ladi. Y barobar a darajasi x bu yerda, demak a 1 ga teng bo'lmaslik kerak. U holda u chizgi funksiya o'zgarmas funksiyaga aylanib qoladi. A 0 dan katta son. Ko'rinishdagi funksiya ko'rsatkichli funksiya deyiladi. Ko'rsatkichli funksiyani biz hozir ikki holatda grafigini ko'ramiz. Birinchi chizmada a 1 dan katta son bo'lganda grafik quyidagi ko'rinishda bo'ladi. A kichik 1 dan bo'lganda, 0 1 aralig'ida bo'lganda grafik quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Endi har ikkalasi bilan taalluqli bo'lgan xossalar aniqlanish sohasi minus xlikdan plus xlikgacha har ikkalasiga, ya'ni xning ixtiyoriy qiymatini qo'yishimiz mumkin. Qiymatlar sohasi y o'qidan yuqorida joylashgan har ikkalasida ham qiymatlar sohasi shuning uchun 03 xlikdan iborat. Endi farqi nimada ikkalasini? Farq shundaki, agar a katta 1 bo'ladigan bo'lsa, funksiya minus xlik va plus xlik oralig'ida o'suvchi bo'ladi. Mana e'tibor beringlar, o'tgan safar aytgandim, mana bu tomon ko'tarilgan bo'lsa, funksiya o'suvchi bo'ladi. X ok yo'nalishi tomon ko'tarilgan bo'lsa, bu yerda 0 1 aralig'ida bo'ladigan bo'lsa, funksiya kamayuvchi bo'ladi. Mana funksiyalarning farqi xuddi shundan iborat. Endi biz hozir grafikka doir misollar bilan tanishamiz. Endi quyidagi grafiklarga e'tibor beringlar. Y barobar 2 darajasi x funksiyasining grafigi mana joylashgan. Endi bitta narsani aytishim kerak. Demak, a darajasi x funksiyasining grafigi har doim birinchi, ikkinchi chorakda joylashadi. Agar yuqoriga pastga siljish bo'lmaydigan bo'lsa, hozir yuqoriga pastga siljishni ham ko'ramiz. 3 ko'paytiruv 2 darajasi x bilan 2 darajasi x farqini e'tibor beramiz. Demak, bu y o'kini 3 degan nuqtada kesib o'tadi. 1 ko'paytirilgan 2 darajasi x bo'lgani uchun y o'kini 1 degan nuqtada kesib o'tdi. Mana bu yerda esa 3 degan nuqtada kesib o'tadi. Endi buning aniqlanish sohasi ham bir xil, qiymatlar sohasi ham bir xil. O'sishi ham minus xlikdan plus xlikgacha ikkalasi ham bo'lsa, demak, hozir biz 2 darajasi x oldida koeffitsient turadigan bo'lsa, qanday bo'lishini ko'rdik. Hozir yana boshqa grafiklarga to'xtalamiz. Endi 2 darajasi x funksiya bilan 2 darajasi x plus 3 funksiyani solishtiraylik. E'tibor beringlar. Demak, 2 darajasi x plus 3 bo'lsa, 3 birlik yuqoriga ko'tarildi. Mana bu yerda turgan grafik, demak, yoki bo'lmasa gorizontal asimptota oldin x okda edi. Endi y teng 3. Mana bu y teng 0 deydigan bo'lsak, bu okni o x okini mana bu y teng 3 bo'ladi. Gorizontal asimptota. Demak, asimptota deganimiz, eslataman, mana shunga cheksiz yaqinlashadi. Mana shu to'g'ri chiziqqa y teng 3 degan to'g'ri chiziqki 3 birlik berilgan funksiyaga nisbatan yuqoriga ko'tariladi. Agar -3 bo'ladigan bo'lsa, 3 birlik pastga tushadi grafik. Endi y barobar 2 darajasi x bilan y barobar 3 darajasi x ni solishtiraylik. Y o'qni kesib o'tish nuqtasi o'zgarmaydi. Faqat mana 0 1 aralig'ida umuman o'sish tezlashib ketadi. Unga qaraganda kamayish ham tezroq kamayib ketadi. Grafikdagi mana shu farq. Lekin qiymatlar sohasida, alfa sohasida yoki y o'qni kesib o'tish nuqtasi yoki o'sishida farq yo'q. Nima bo'ladigan bo'lsa, a 0 1 aralig'ida bo'ladigan bo'lsa ham xuddi shunday jarayonlar takrorlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.